Kunlarning birida bir chumoli o'z bolalarini himoya qilish maqsadida uyasi atrofida yashaydigan bahaybat fildan bolalarni bosib olmasdan ehtiyot bo'lib yurishni iltimos qildi. Ammo fil chumolni nazar pisand qilmay, uning iltimosiga bepisandlik bilan qaradi va chumoli uyasini toptab, tepalab o'tib ketdi. Bolalardan ajrab qolgan chumoli bu nohaqlikka chidolmay, o'sha atrofda uchib yurgan arilar to'dasiga arz qildi. Bu nohaqlikdan jahli chiqqan arilar filga hujum qilib, uni yuz ko'zlarini chaqib, shirib tashlashdi. Fil umuman ko'rolmay qoldi. Birozdan so'ng og'riq va ko'rmay qolish yetmaganidek, filni tashnalik ham qiynay boshladi. Bahaybat fil suv axtarib yo'lga tushdi. Shunda chumoli qurbaqaning oldiga borib, boshiga tushgan musibatni unga ham aytib berdi va fildan qasos olib berishni so'radi. Qurbaqa sheriklarini to'plab, jarlik yoqasiga kelib, qurillay boshladi. Tashna fil qurbaqalar ovozini eshitib, "Ko'lga yaqinlashib qoldim shekilli," deb o'yladi va jarlik tomon yurib, jarlikka qulab tushib, halok bo'ldi. Shunda chumoli jar yoqasiga kelib, "Ey haybatidan, savlatidan kibrlanib, nochorlarni oyoq osti qilgan hayvon. O'z qilmishing tufayli halokatga uchrading. Men esa halok bo'lgan bolalarim va ko'p sonli qavmim uchun Allohning bergan madadi, aql-idroki bilan sendan qasos oldim. Falakning gardishi bilan hozircha kuchli bo'lganlar, haddan oshib zulm qilmang. Alloh hammasini ko'rib turibdi va zolimlarni albatta jazolaydi," dedi chumoli.